Assalomu alaykum kanalimiz abunachilari, sog' omonmisizlar? Do'stlar, sizlarning e'tiborlaringizni yana Xonqa tumanimizda Yangi O'zbekiston massivida joylashgan 68 kvadratdan 3 xonali 2 domimiz sotiladi. Birisi евроремонт holatda, birisi коробка holatda. Евроремонт bo'lgan domimizni kvadratini 5 million so'mdan deb turibdilar. Коробка holatdagi domimizni 220 million deb turibdilar. Mulk egasini telefon nomerini ekranda yozib qo'yibmiz. Bemalol kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarni bir qator tanishtirib chiqaman. Do'stlar, qaranglar, yana joyimiz -1 da joylashgan. Aynalarni hammani reshotkalari bor ayna. Shundan girib ko'rsatamiz hozir. Yine. Giramiz yana, do'stlar. Hamma yeri issiq. Buni ikki tomonlama eshigi bor, do'stlar. Xolos, hozir yana bu yoq tomonimiz maktab tomoniga chiqadi. Xolos, hozir bu yoqdan hozir kirib kelgan yerimizdan kirib chiqsa bo'ladi. Shu joyimiz yana, do'stlar, ajoyib demir eshiklar bilan qilib qo'yibdilar. Joy, do'stlar, 68 kvadrat, yana евроремонт qilib qo'yibdilar. Обой larni bosib, parket pollarni bosib qo'yibdilar ana. Giramiz, do'stlar, bismillah. Yana kirgan joyimiz shunday koridor. Bu yerda bir xona joylashgan. Ana. Aynalarni ko'rib turibsizlar, hamma yerga yorug'lik tushib turibdi. Joy issiqqina. Eshiklar ham ajoyib eshiklarni qurib qo'yibdilar ana. Bu yerda, do'stlar, yana баня, dush. Ana. Aristonlar bor. Shunday kelsak, bu yerda hojatxona, do'stlar, yana. Issiqqina. Дымоход lar ishlab turibdi. Shunday ikkalamiz, do'stlar, yana bu yerda ham кухня joylashgan ana. Кухня ni ko'rib turibsizlar. Кухонный mebellari, gaz plita, печка lari bor yana. Joyi yorug'lik tushib turibdi yana, ko'rib turganlaringizdek. Kvadrati 5 million so'm. Ana bu yerda ham, do'stlar, yana bir xona joylashgan, ko'rib turganlaringizdek ana. Ana. Bu yerda ham bir keng molxona joylashgan. Joyimiz общий 68 kvadrat, kvadrati 5 million so'mdan. Mulk egasini telefon nomerini yozib qo'yibmiz. Bemalol kelib ko'rib, telefonlashib olsangiz bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, bu ikkinchi коробка holatli -1 da joylashgan dom, do'stlar. Bu ham 68 kvadrat коробка holatda, do'stlar. Yana shunday kelasizlar. Buni ham ikki tomonlama ход lari bor. Yana bani maktabga chiqadi. Bu yog'imiz yana kirib kelgan yo'limiz. Shuda joylashgan. Ana, do'stlar.